Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli YouTube chorva ishqibozlar. Bugungi mana 15 dona Arashamsi zo'ridan, yoshidan, yillar davomida bolasini olib yuraveradigan yaxshi variantidan, mana qora variantidan so'raganlarga zo'ridan keldi. Inshaalloh hammamiz chorvamizga Alloh barakasini bersin. Mana akalar, qo'ydi zo'ridan. Bugun hafta kuniga 2026-yil 22-yanvar. Akalar, qo'ydi zo'ridan, gigantidan kelgan. Puli o'ta ham qulay. Jonivor. 2 tish, 4 tish, ikkitami, 3 ta 6 tishi bor ekan. Bir joyga shunday olaveraman degan variantidan. Soni 15 dona. Bo'ylari hammasi mana 80 plus. Akalar mana. Arashanni ko'ryapsizlar, qora arashan. Kimga shunaqa qo'ylar kerak bo'lsa, mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar, qo'ya oladigan joyi bor edi yoki bo'lib turgan bo'lsa, mana qo'ya olaman deb turgan bo'lsalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ydi zo'ridan, puli o'ta ham qulayidan. Mana akalar qo'ylar. Вообще gigant. Inshaalloh barakotli bo'lsa hammamizga. Xo'p, soni 15 dona, bo'yi, bo'ylari 80 plus, 85 gacha. Yosh oyliklari 2 tish, 4 tish, ikkitami 6 tishi bor, ikkitami 3 ta. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xohlasa. Puliga kelsak 6 million xayri bor. 6 millionni o'tib beramiz o'zinglarga. Bemalol aloqaga chiqaveringlar inshaalloh. Ishlarni bitiramiz. Bitta, ikkita olaman, ajratib beraman degan odamlarga ishlarni bitiraveramiz. Ozgina pulisi mulisi bor. Mana akalar, Xudo xohlasa hammasi zo'r. Tagi naqd bo'g'ozidan. Kimga shunaqa qo'ylar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar.